Avvalo mana shu davrda bizni kutganlarga, mehrin tutganlarga, yosh-u qariga, bari-bariga, mehmon mezbonga, hazrati insonga, kuyov kelinga, ahli ilmga, xushovoz xonandaga, cholg'uchi sozandaga, semiz karnaychiga, oriq surnaychiga, xizmat qilganlarga, bizni bilganlarga, darmiyon qo'shnilarga, do'sti yor oshnalarga, kelinoyi tog'aga, qo'ni qo'shni og'aga, oydek qizlarga, kulgan yuzlarga, bo'ydoq bolalarga, kampirli chollarga, badavlat pochchaga, sersalom bojaga, qo'li gul oshpazga, biz tepaga bir pastga xolaga, ammaga, xullas kalom shu to'yxonaga yig'ilgan hammaga assalomu alaykum desam qarsa yaxshiroq bo'ladi. Rahmat, salomat bo'lasizlar. Qarsa chalganlarga rahmat. Bugungi xonadon egalarini xususiga Dilobar opamiz tabriklaymiz. Kuyovlar muborak bo'lsin. 3 ta kelinni ko'ryapman. Uchala kelin kuyovlarimizga ham albatta baxt tilaymiz, saodat tilaymiz. To'g'rirog'i yoshligimizni eshitardik. Shuhratjon xotin zoti egov bo'ladi derdi. Ishonmabmiz. Uylandik. Boshimizga tushdi. Ayollar uzr so'rayman. Egov degani 3 qirrali bo'ladi. Agar xotin zoti egovlik qilaman desa 1000 qirrali bo'lar ekanda. Endi qayerga borasiz, qayerda o'tirasiz, qayerda yeysiz, har telefonni tutkilaverib shunaqa jonga tegadi. Voy. Xullas qalb egov mora bo'lsin, Nodirjon. Xotin egov desalar ishonmasdim ilgari, endi tan olayapman umrim o'tgani sari. Har qadamim o'lchovda chizgan chizig'da yurish, ammamni qizi bilan hatto mumkin emas o'tirish. Ko'chada qizlarga-ku gapirsam tilim kuyar, chiroyli deb qarasam xotin ko'zimni o'yar. Bo'ydog'i yaxshi ekan, o'zing beksan, o'zing xon, uylanishga kim seni majbur qildi, Nodirjon? Yoki o'zing dadangni kovushiga sabzi solib qo'ydingmi? Mahallamizdagi kelinchakni telbalarcha suydingmi? Bu muloyim qizchalar to'ydan keyin boshqacha, shartlar bajarilmasa chimirilar qoshgacha. O'zing topgan pulingni endi o'zing ushlashing qiyin. Shimingdagi cho'ntakka shu singlimiz Durdonaxon xo'jayin. Ayol zoti hech kami bitgan emas, bitmaydi. Qancha olib bergan bilan bir kamiga yetmaydi. Tilla o'zik sirg'asi, atir uppa bo'yog'i, har hafta yangi tufli kiyish kerak oyog'i. Qo'shni xotinlar chochini kessa, u ham kesadi. Hech kuyinma, Nodirjon 2 yilda o'sadi. Xullas shunaqa gaplar chidash kerak kuyovjon, shuning uchun aytganlar hayot katta imtihon. Men hazil gaplarimni bir-biriga ulayman. Nodirjon bilan Durdonaxonga qarsak chalganlarning nomidan baxt va saodat tilayman. Albatta aytadigan bo'lsak, azizlar, g'animatdir bu kunlar, ketsin dildan tugunlar, o'qimayman afsunlar, tilak aytgun bu onlar, yuzi oyda gulgullar, qaddi bo'yi durkunlar, yor ishqidan majnunlar, porlab ko'zdan uchqunlar, shodon o'tsin oy kunlar, bog'ingizga hech qachon yo'lamasin quzg'unlar, bo'lib sog'i salomat topib davlat daromad tilaydi sizga shuhrat, sog' bo'linglar hamma vaqt, og'rimasin tana jon bo'linglar doim omon, bilsangiz ey qadrdon hayot o'zi imtihon. Ana shu qasdi baland yo'llarda, sahrolarda, cho'llarda, shamollarda, sellarda, yomg'irlarda, do'llarda, vatandan yot ellarda, issiq sovuq kunlarda quvvat bo'lsin bellarda. Qizlarda, bolalarda, kampirlarda, chollarda, menga desa kallarda dollar bo'lsin qo'llarda. Ta'rifingiz bo'lib vip, minganingiz bo'lsin jip, hovli qurib, uy qurib yuringlar davron surib, iymoningiz bo'lib but ato etsin fayzu qut, duo qiling azizlar, tinch bo'lsin hardam bu yurt. O'tirganlar, turganlar, xizmat qilib yurganlar, shu to'yni egasini hurmat qilib kelganlar, ularki to'y qilsinlar, o'ynasinlar, kulsinlar, so'zimga yurakdan qo'shilsa kim? Muxlislarimiz uchun yana bitta yangilik. Iting yomon bo'lsa otib qutulasan, oting yomon bo'lsa sotib qutulasan. Qo'shning yomon bo'lsa ko'chib qutulasan, ichkilik ko'p joyda o'chib qutulasan. Bozor aylansang puling qurib qutulasan, xotining bidirlasa urib qutulasan. Qarzing ko'paysa bo'lib qutulasan, xotining uyda shep bo'lsa o'lib qutulasan. Ovqat hajm bo'lmasa yurib qutulasan, boshliq so'ksa jim turib qutulasan. Ichib mashina haydasang gayiga tutulasan, unda bilmadim qanaqa qilib qutulasan. Oxirida pulingni qaytarmaganni so'kib qutulasan, xotining ushlab olsa tiz cho'kib qutulasan deb qo'ygan joyimiz bor edi. Chotida bezi bor, yuzida soqol, aslida shim kiyib voyaga yetdi. Mashhur bo'layin deb o'rashib ro'mol,
TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. O'smani qoshiga qalin qo'yib olib, enasiga o'xshab lozim kiyib olib, rasman ayolligini bo'yniga olib, TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Turqiga qarasang keladi g'ashing, asabdan g'irchillab ketadi tishing, ko'rinib turganday yaqin tanishing, TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Labida pomada, quloqda zirak, lipchik ham taqadi va soxta ko'krak, jenski tursik ham kiyib olsa kerak. TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. G'ururli bo'ladi beshik bolasi. Bular kimlarningdir teshik bolasi, ketiga almashib qolgan kallasi. TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Menda turli xayol, turlicha o'ylov, yosh onalarga hech emastirman yov. Pampersni ziyoni bilinyapti-yo. TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Yo'qmikin bularning nomusi ori, erkaklik nishoni yo iftixori, tutyapti-yo ularning erkak xumori. TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Oshiqcha yuk bular yerning ustiga, qozi qoqish kerak barin ostiga. Ko'z suzib, jilpanglab hatto do'stiga, TikTokda xezimlar ko'payib ketdi. Bular o'zbek degan nomga katta dog', Jasminni izdoshi do'zaxiy evoh, vatanni sotuvchi beburd va gumroh. TikTokda xezimlar ko'payib ketdi.